Qadrli tengdoshlarim, bayram hammamizga muborak bo'lsin. To'g'risi 2 yildan beri aynan 30-iyun sanasini juda ham ko'tarinki kayfiyatda qarshi olamiz va bu biz yoshlar uchun yaratilayotgan imkoniyatlarni yanada kengayishidan, yangi eshiklar yanada ko'proq ochilishidan dalolat beradi. Va'da beraman, hozir mana shu aynan mening yurtim telekanali qarshisida turib, biz uchun berilgan imkoniyatlardan unumli foydalanib, yanada yangi ijod namunalarini, kreativ telemahsulotlarni tayyorlab, berilgan ishonchni oqlaymiz. Xudo xohlasa, barcha yoshlarga yoshlar kuni muborak bo'lsin. Omad, baxt va hamisha yuzingizda tabassum bo'lishini tilab qolaman. Bayramimiz bilan.